Selamun aleyküm Zohid Yoldaşov kanalına hurmatli obunachilari. Kecha qo'yilgan mollarimiz ana bittasi 15 minutda, bittasi 1 soatda sotildi. Qo'rg'on tepaga ketyapti, kerasim. Mana yukladik. Amalanga juma yon boray bo'lsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Olgan akalar qozig'ida qarisin shu mollar. Kerasini ham mollarni arzon sotdik, qimmat sotganimiz yo'q. Sotilgandan kelasini 500 ming 600 ming so'm ustiga chiqdi. Akalasi sotishmadi. Mana ukalar olib ketyapmiz. Mana ukalar mollar kelib egasi nima qildi, sog'ib berib ketyapmiz. Olganga ham sotganga ham Alloh baraka bersin. Narigisini nima qila olmadik. Ayol kishi ekan uyda, o'shaning uchun videoga ola olmadik. Topshirib ketyapmiz. Zohid Yo'ldoshov kanalining obunachilari.